Qorningizni to'ydiring. Hali jo'xori ham bor. To'xta, qaynatyapsizlarmi jo'xorini? Qaynatibdi bobom. Ha. Qo'yibdi. Voy, mamaning oppoq hoji bobo. Birinchi mana. Mana buni. Bir Mana bu варёный ni bor, faqat uni borku qovurib yeyish kerak. Ha, bilaman. Bilaman. Mana uni Buni ham qavurib yeyish kerak. Qavurgandan keyin ashi zo'rda. Bobong qani? Shu bobong Bobom chaqiringlar mazza. ko'rinmayapti. Bobommi? Yo'q, uyda Men mana shuni yeyman birinchi. E, Mo'ydin bobonikiga. Yo'q, Mo'ydin bobonikida emas. Qayergadir ketdi bu. Alisher bo'yniga osib olardi. Sosiskani bo'yniga. Ey, kolbasalar. Sosiskalar unga. Yalnız 800. Meniki tugamayapti. Yaxshi, Alisher qara. Meniki. Hamma sosiska meniki.